Baxil haqida bir qissa keltiriladi. Bir kishi baxil edi, o'g'li ham otasiga o'xshab hasis, zihni edi. Bir kuni ularning uyiga mehmon kelib qoluvdi. Haligi zihna uyda egasi aytdiki: "Ey o'g'lim" dedi eshitilib. "Qalbimga hurmatli bo'lgan bir kishi mehmon bo'lib keldi. Borib yaxshi go'sht olib kelgin, bir dirhamni olib" deb chiqarib yubordi. Hali o'g'il chiqib ketdi, bir soat deganda qaytib keldi, qo'lida hech narsa yo'q. "Ha o'g'lim, nima qildingiz?" "Men qassobning oldiga bordim. Menga eng yaxshi go'shtdan berasiz ekan desam, qassob aytdi, men sizga sariyog'dek go'sht beraman dedi. Men aytdim, to'xtang, sariyog' arzonroq-ku. Sariyog' olsam do'konga borishim kerak. Do'kondorga bordim. Do'kondorning oldiga borib, menga yaxshi sariyog'ingizdan bering desam, u men sizga asaldek sariyog' beraman dedi. To'xtang, asal sariyog'dan arzon-u dedimda, asal furushning oldiga bordim. Asal furushga borib, yaxshi toza asalingizdan berasiz ekan menga desam, men sizga suvdaqa toza asal beraman dedi. Men aytdim, uyimizda suv bor-u dedimda qaytib keldim dedi. Ota aytdi, yaxshi ish qilibsiz o'g'lim, faqat bir ishingiz chola bo'pti. Nimasi chola bo'pti? Shu kavushingizni yudatib bosib kelganingiz chatoq bo'ldi-da. Dedi, dadajon, qarang, mehmonni kavushini kiyib borib keldim dedi.